Al-Majarur ba'zida nimalar ro'y berganini unutadi. Faqat bir lahzaga qarindosh bolalar bilan o'ynaganidan ayniqsa. Mana ular parchalardan barrak yasashmoqda. Hozir u xolasi va tog'asi bilan Rafahdagi chodirlardan birida yashaydi. 12 yashar Alma haddan ortiq judoliklarni ko'rdi. Vayronalar ostidan ovoz keladi. Men Almaman. Chiroqni ko'ryapsanmi deb so'raydi Mahmud. Men qutqaruvchiman. So'z beraman, bu yerdan chiqarib olaman seni. Alma singlisi va aka-ukalari haqida so'raydi. Hadi Alma? Shatoy Alma. Ofarin Alma deydi u. Alma 3 soatlik trik lane ko'milgan joyidan chiqib keladi. Singling, aka-ukalaring qayerda deb so'rashadi undan. Ular anavi yerda. Onam mana bu yerda. Deydi u. Yoshim 12-da va oilamdan faqat men omon qoldim. Birinchi qochib borgan joyimizni bombalashdi. Ikkinchi joyga qochdik. Uchinchi joyda esa bomba ustimizga tushdi. Oilamda hamma o'ldi. Biz baxtiyor oila edik birgalikda. Qo'rqardik, ammo baxtli edik. Bir-birimizni qattiq quchoqlardik qo'rquvdan. Mana bu go'dak uning ukasi Tarazan edi. Ukam Tarazan tirik deb umid qilgandim. Chaqirdim uni rosa. Ammo uni tasavvur qilib bo'lmaydigan holatda topdim. Boshi tanasidan judo bo'lgandi. Bu bir bola uchun qanchalar og'ir xotira. Ukamni bu ahvolda ko'rib, koshki men ham o'lsam edim dedim. U bor yo'g'i 18 oylik edi. Bu urushda u nima qildi? Mana bu urushning G'azodagi oqibatlari. Mahallalar Isroil tomonidan yer bilan yakson qilindi. Go'yo zilzila ro'y bergandik. Almaniki kabi sanoqsiz oilalar tiriklayin ko'mildilar. Ular turgan bino Isroil havo hujumida vayron bo'lgan. Bu haqda Almaning qarindoshlari aytishdi. Isroil tinch aholidan qurbonlarni ozaytirishga harakat qilayotganini aytadi. Almaning onasi, otasi, singlisi va aka-ukalari hamon vayronalar ostida ko'milganicha yotibdi. Faqat Tarazanning jasadini chiqarib olishdi. Biz turgan binoda 140 nafar qochqin bor edi biz bilan birga. Faqat ayrimlarning jasadlarini topishdi. 3 oy o'tdi. Boshqa jasadlar vayronalar ostida erib ketgandir. Men ularni ko'rishni istayman. Keyin odamlar kabi ularni ko'mishni xohlayman. Mana bu suratdagi bolalar orasidan faqat Alma tirik. Uning qarindoshlari esa o'sha hujumda qurbon bo'lishgan. Hozir u tog'asining uyida biroz taskin topadi. Ammo G'azodagi barcha bolalar kabi u ham har lahzada qurbon bo'lishi mumkin. Endi Alma xorijdagi buvisi bilan uchrashmoqchi. Buvimni qattiq quchoqlasam deydi u. Shunda bexatar his qilardim o'zimni.